Men boshlay qolay. Mayli. Menimcha bekor keldik-ku bu yerga. Turmush qurganimizga 5 yil bo'ldi. 6 yil. 5 yoki 6 yil. Bu biz uchun mashinani texnik ko'rikdan o'tkazishdek bir gap. Aha. Diagnostika, mashina harakatlanishini sozlash, ta'mirlash. Mayli, unda mashinani ichini ko'raylik-chi. Oilangiz naqadar baxtli, agar 10 ballgacha o'lchovda baholasangiz. 8 ball. Shoshmang, 10 ball tengsiz quvonch va shodlik, bir esa mutlaqo tushunmaslikmi yoki ich-ichingizda tug'ilgan javobni aytavering. Yaxshi. Tayyormisan? Ha. 8. 8. Janob Smit va Smit xonim. Qanday tanishganingizni aytib bersangiz. Kolumbiyada tanishganmiz. Bogotada 5 yil avval. 6 yil. Ha, 5 yoki 6 yil avval. Bogota, Kolumbiya. 5 yoki 6 yil avval. Tinchlikmi? Nima gap? Kimdir bir korchalonni otib ketibdi. Politsiya olg'i safarga chiqqan sayyohlarni tekshiryapti. Bir o'zingiz sayohat qilyapsizmi? Sizdan so'rayapman. Senyora, pasportingizni ko'rsating. Senyora, hujjatingizni ko'rsating. Bir o'zingizmisiz? Senyora. Yo'q. Yo, está bien. Men bilan u. Está bien. Meniki Jon. Tanishganimdan xursandman. Men ham. U yerda hech kim yo'q. Omadimizni bersin. Bersin. Juda soz. Raqs chamizmi? Salom. Salom. Nonushta muntazir. Qo'limdan kelgancha harakat qildim. Rahmat. Ta'mi zo'r. Sut olib kelish uchun echki sog'ishimga to'g'ri keldi. Marhamat qiling xonimlar va janoblar. Oyim qiz, omadingizni sinab ko'rmaysizmi? Sovrinni yutib olarmidingiz? Otib ko'ramizmi? Mana polis. Qurol ishlashni bilasanmi? Shundoqmi? Shundoq. Mo'ljali bo'lish kerak. Olyapman. Kulma, bo'lmasa o'ldiraman. Men otib ko'rayman.
Biror nima aytdikmi? Yangi boshlayotganlar nomadi keladi. Yana otib ko'rmoqchiman. Yana bir marta. Qayerda o'rgangansan buni qochishni? Yangi boshlayotganlarni omadi keladi. Esingni yig'. Axir u qiz bilan tanishganingga endi bir yarim oy bo'ldi-yu. Sevib qoldim uni. Axir aqlli, sohib jamol, ko'ngli ochiq qiz. Dedi o'tkir, gaplashsang huzur qilasan. Dunyodagi eng yaxshi qiz. Gladys bilan tanishganimizdan 2 yarim yil o'tgandan keyingina turmush qurganmiz. Oila poydevori avval mustahkam do'stlikka tayanish kerak. Voqealar juda tezlashib ketmayaptimi nazaringda? Hech qachon o'ylamasdan turib biron ish qilmayman. Nima ish bilan shug'lanar ekan? Qurilish bilan. Tigirik pudratchi ekan. Oksiddagi server ishdan chiqsa, o'shani tuzatish uchun uchib borar ekan. Kompyuterlar uchun najot farishtasi u. Bir-birimizni sevamiz. Shunisi go'zal. Yarim yilda ajrashib ketasizlar. Hede, qo'lini so'radim uni. Nima? Uylanyapman, Edzi. Nima deding? Eshitmadim. Uylanyapman. Eshitmadim. Bo'ldi, boshqa urma uni. Shundoq ham nimalardir aljirayapti. To'yimiz bo'lyapti. Besh yoki olti yildan so'ng. Tarona.tv eng yangi kinofilmlar olami. Filtrni o'zgartirish kerak ekan. Doktor Wesley yoqdimi senga? Gapiga unchalik ishontira olmayapti. Ha, to'g'ri, savollari ham ahmoqona. Qabulga borish uchun butun shaharni kesib o'tish kerak. Tayni yo'llar tirband payti. Nima keragi bor buni bizga? Masala hal bo'ldi. Shunaqa. Yaxshi. Esingdan chiqmadimi? Kechki ovqat soat 7 da. Kechikmayman. Yaxshi borib kel. Birontas qo'ng'iroq qilsa, xo'jayinning oldidaman, tushunarlimi? Shaxsan o'zlari chaqiribdilar. Dahshat topshiriq bermoqchi ekanlar. Tasavvur qilyapsanmi? Baloni ham tasavvur qila olmaysan. Farishtam, menga qahva tayyorlab ber, shakardan ko'proq sol. Tashakkur. Salom. Yo'l bo'lsin. Men haligi xo'jayin meni ko'rmoqchi ekanlar. Qarang-a, shundoq ham ko'rib turibdi. Bolakay. Bu yerda chorak asr ishlaganlar ham bu xonani ichkaridan ko'rishmagan. Ishla. Shu mu topshiriq? Endi boraver. Salom jonim. Vaqtida kelding. Yomg'ir ham ezvordi. Ha. Bog'bon o'roq mashinasini ochiqda qoldiribdi.
ishlaring qani? Chakki emas. Yangi parda sotib oldim. Rostdanmi? Ha. Xo'sh. Qalay yoqdimi? Bir badbashara yigitdan pishtirnog'im bilan yopishib yurib oldim. U birinchi xaridor bo'ldi, lekin men ega chiqdim. Ha, qo'yarmiding sen. Parda biroz ko'kka, shuning uchun divanning qoplamasini o'zgartirib, yangi gilam sotib olish kerak. Eski pardani o'zini qoldirsak, hech nimani o'zgartirish ham kerak emas. Bu haqda gaplashgandik, esingdan chiqdimi? Hozirgina sabr qilamiz deb kelishganimiz esimda. Yoqmayotgan bo'lsa qaytarib berish ham mumkin. Juda so'z menga yoqmadi. Ko'nikib ketasan. Ha. Martgacha yiliga 0% emish. Xullas, ikkinchi qism. Bu safar yolg'iz o'zingiz kelibsiz. Nega qabulimga qaytdingiz? O'zim ham bilmayman. Ochig'ini aytsam, xotinimni sevaman. Uni baxtli bo'lishini istayman. Yaxshilik sog'inaman. Lekin ba'zan shunday lahzalar ham bo'ladiki, Azizam, chiroqni 5 daqiqa. Xo'sh, muammo nimada? O'rtamizda ulkan jarlik bordi. Dildagi gapni ochiq aytmasligim bizni battar bir-birimizdan yiroq qilyapti. Nima deyshat buni nomini? Turmush. Nega dildagi gapni ochiq ayta qolmaysizlar? Baribir 3 ta yulduz berishdi-ku ularga. Yangicha taommi? Biron boshqacha narsa qo'shdingmi? Shunaqami? No'xat. Ha, no'xat degin. Yashil no'xat. Tuzni uzatvor. O'rtada turibdi-yu. O'rtadami? Ha, sen bilan men o'rtamizda. Nechog'lik ro'y-rost gapirasiz unga? Ancha-muncha. To'g'ri, ro'y-rost gapiraman unga, lekin meni ham o'z sirlarim bor, hamma qatori. Yo, xudo. Qo'rqib vording-ku meni. Qidirayotgandim. Biron joyga ketyapsanmi? Bir tentak shahar markazidagi yuridik firmaning serverini buzibdi. Shunga. Kolbanlarniki bormoqchi eding-ku. Bilaman. Xo'sh, yetib kelaman. Xavotirman. Tez qaytaman. Nazaringizda faqat siz o'zingiz bunday muammoga to'qnash kelgandaysiz-a? Lekin butun dunyodagi millionlab er-xotinlar shunday sinovni boshdan o'tkazishadi. Tushunarli.
Samolyot bir soatdan keyin. Yaxshi. 800 dollik savol. Shaxsiy manfaat yo'lida ishxona sirini oshkor qilmaysizmi degan savolga kim yaxshisi qozonimga qaray qolay deb javob bergan? Marta Styuart. Marta Styuart. Xodimlar uchun. 40 mi? O'tdim. Senga nima kerak? Kechirasiz, hojatxona qayoqqa yo'qoldi? Ming la'nat. Iye. Qarta o'ynayapsizlarmi? Begonalarni o'yinga qo'shmaymiz. Jo'na. Men ham qo'shilsam bo'ladimi? Qarshimasmisiz? Jo'na degan gapini eshitmadingmi? Yigitlar, qo'ysanglarchi. Sal odam shavanda bo'linglar. Naqd pulim bor. Nega yopishib olding? Zo'r to'poncha ekan, qoyil. Mana qaranglar, pulim bor. Agar o'ynaymiz desanglar, istamaysizlarmi? Mayli, ixtiyoringiz. Begona bo'lganim uchunmi? Chinarli. Menga qaranglar, istodimki. Oy. Shapshaping zo'r ekan, qo'shna. Sekiroq. Yotoqda. Mana u kursi bo'sh ekan, maylimi? Xo'sh, omadiyorning kursisi bu. Qani o'sha omadiyor? Hali qaytib kelmadi. Unda men o'tirib turaman, agar g'ashlik qilmasanglar. Zo'ru, toza kumushdan bu. Toza kumush omad emish. O'rtaga qo'y. Qoyil, qoyil, yasha bor. Endi ehtiyot bo'linglar. 60 dollarmi? Bo'l, tarqat. Yuzing yechilib ketdi-yu. Oldik. Bo'shashma, shovvoz. Barakalla. Buni qara. Omadi kelyapti. Bu yana nimasi? Kechirasan, Omadiyor. O'yin uchun rahmat, oshna. Eslab yuramiz. Omadiyor semisan? Ha, rostdanmi? Nimaga bo'lagay? Ish izlayapsanmi? Mana meni ishim. Past qarta ekan. Yomon odamlarga qurol sotib chekibsan-da. Janob Rokin, tinchlikmi? Kofmanikiga borish kerak u. O'lib yotibdi-yu. To'xta! Taksi. Xush kelibsiz, qo'shnilar. Salom. Sizni ko'rganimdan xursandman. Salom. Uyingiz juda chiroyli ekan. Rahmat. Marhamat, ichkariga kiringlar. Paltoingizni bering. Rahmat. Ko'ylagingiz juda ham chiroyli. Rahmat. Yuring. Ko'p chalib qolmanglar, sigara beraymi? Yo'q, men chekmayman. Ha, sog'lom tanda sog' aql. Suzi doim shunaqa deydi. To'g'ri aytadi. Lekin juda farishta mastirsan-a? Ha, endi bilasan-u. Birani nima kesizmi? Mayli, oq sharob bo'lsa, yo'q demasdim. Oq sharob? Juda sas qizlar, oq sharob. Dadajon! Men hozir. Salom. Qalaysan qizim? Salom yigitlar. Salom. Viski bering. Xo'p bo'ladi. Jo'ni ishlaring qalay? Xo'sh, sen pullaringni qayerda saqlaysan? Bor pulimni xotinimni paypog'iga yashiraman. Ha, chakni lavozimi ko'tarildi.
qanday ajoyib. Tabriklaymiz. Endi oshxona mebelidan yana nimadir sotib olsak bo'ladi. Bu nimasi? Shu yetmay turganda. Kechirasiz, bolamni birpas ushlab tura olmaysizmi? Iltimos. Nima? Men hali ko'chani tozalab kelmasam bo'lmaydi. Men iltimos, mayli. Bering. Katta rahmat. Bolalar hamma narsani sezishadi. Yoqib qoldi unga. Ko'ylagin juda yarashibdi. Chiroyli ekan. Rahmat. Xayrli tong, janob Smit. Atlantada yana oqishlik. Har doimgidek. Nima ekan bu? Uchish talonningiz va taksini cheklari. Tuflab tashlang bu saqichni. Qog'oz bering. Mehmonxona hisob kitobi ham. Tashakkur. Xiyor bo'ling, faqat tag'in yo'qotib qo'ymang. Yangi obyekt haqida ma'lumot keldi. Yaxshi uyni ko'rib chiqaman. Xo'p. Edi shu yerdami? Eshigi yopilmas-ku. Salom og'ayni. Ishlar qalay? O'sha. Buyurtma ko'p. Johnny, seni ziyofatga taklif qilaman. Uyimga hech qanday ayollar yo'q, faqat yigitlar bo'ladi. Xotinim bilan gaplashib olishim kerak. Telefon berib turaymi? Boshingni qashkim, xotiningdan so'rab qo'ng'iroq qilasanmi? Xotin ruxsat bersa, keyin qimirlaysanmi? Tavba. Sen onang bilan birga yashaysan. Ha, nima qildi? Onam tushungan zo'r ayol. Hisobot berib o'tirmayman. Kir yuvadi, uy tozalaydi, ovqat tayyorlaydi. Bekorga ko'chib o'tdim uni uyiga. Parol. John Smith. Parol qabul qilindi. Xayrli tong, Atlanta. Bir hafta ter to'kib ishlading, lekin hozir juda ham muhim topshiriq bor. Sen keraksan menga. Obyektning ismi Benjamin Dans, laqabi Tank. Idoramizga jiddiy xavf solyapti. Mudofaa vazirligining razvedka boshqarmasi xodimlariga topshirishmoqchi uni. Vertolyotga yetib qo'yishadi. Meksika chegarasidan 16 km shimolroqda ro'y beradi bu. Shundoq qilki, topshiriladigan odamni o'zi bo'lmasin. Tank? Vaziyat murakkab bo'lsa, raqiblarimizning yagona istagi bizni g'arb qilish. Shuning uchun ham bu ish bilan shaxsan o'zim shug'ullanishingni istayman. Obyekt Benjamin Dan. Idoraga u haqidagi bor ma'lumotni yubordim. Topshiriqni tez sir. Xayrli tong. Xayrli tong.
kechagi operatsiya natijalari. Nishon yakson qilindi, obyekt hibsda. Ertaga chiqarib olamiz uni. Qurol yarog'larni olib kelishdi. Yana buyurtma bering. Eshitaman, Jess. Obyekt Benjamin Dans, laqabi tank. Jiddiy aytyapsanmi? Ha. Uni chegara orqali federal qamoqxonaga o'tkazishyapti. Operatsiyani faqat chegara yaqinida o'tkazish mumkin. Daraning sun'iy yo'ldosh orqali olingan tasviri va yaqin 3 kunga ob-havo ma'lumoti kerak. Soqchilar obyektni sahrodagi tashlandiq aerodromda turgan vertolyotga olib kelishadi. Hamma yoq biyday sahro. Tizim yoqildi. Ishni boshlaymiz. Uchinchi. Biz yarim yo'ldamiz. Tushundim sizni. Nima balo bo'ldi bu? Jess, ko'ryapsanmi? Ha, operatsiyani barbod qilishga urinishmi? Tizim ishga tushib ketdi. Nima, ajal hududiga kirib kelishdimi? Ana bu tentak hamma rejamizni rasvo qildi. Harbiy emas bu. Ko'ramiz, bu asbobda qanday kuy chalsa bo'larkin. Qandaydir qurol bor qo'lida. Harbiyga o'xshaydi-yu. Oh, ming la'nat. Офсер. Объект операция өткәш худудыга кирде. Narsa emas ekan. Chatoq, qaytamiz. Menimcha bu operatsiya payti o'zini sezdirib qo'ydim. Sen ham shunaqa bo'lganmi? Bilishimcha bo'lmagan. Ishim chatoq endi.
O'zing ko'ra olding o'sha yigitni? Salpal, 45 kilogram atrofida keladi. Balki Filippindir. Yigitmi qizmi aniq aytolmayman. Nima, hali qandaydir qiz seni tinchday dedimi? Shunaqa shakli. Haqiqiy professional. Xo'sh, unda muammo emas uni topish. Bu sohada jononlar kam bo'ladi. Shirinlik yeysizmi? Nimang bor? Muzqaymoq. Muzqaymoq? Yaxshi-yu. Qanaqasi bor? Shokoladli, vanilli. Unaqa alohidasini xushlamayman. Agar ikkisini aralashtirsa, balki bir nima chiqar. To'g'rimi? Faqat sal tuzukroq sol. Harakat qilaman. Juda soz. Harakat qilarmish, eshitdingmi? Ha. Necha kilogram chiqishidan boshqa yana biron narsa bildingmi? Laptop. Kechirasan, hatto men ham ba'zan tilingga tushunolmay qolaman. Laptop. Tushunarli. Laptop. Uni kimligini albatta bilishim kerak. Shoshilma. Yozuvni ber. Jane. Yozuvni olib kel. Jane. Boshliq so'rayapti. Obyekt sotuvchilarning o'zida qoldi. Eshik yopilib qoldi. Xato qilishga haqqimiz yo'q bizda. Begona odam aralashdi. Guvohlarni ham qoldirmaymiz. Seni ko'rgan bo'lishi mumkin. Tartib qoidani o'zing bilasan. 48 soat muhlat senga. Ergashgan dumlarni yo'qotishing kerak. Bajonu dulsar. Nishonimizda yangi odam. Uni kimligini aniqladik. Nima balo qilding buni? Gulxanni o'chirdingmi bu bilan? Yangisini sotib ol. Avvalgi xo'jayin uchun juda qadrli ekan bu matoh. Kim ekan o'sha xo'jayin? Uni kimligini sen aytib berasanmi deb o'yladim, Gwen. Nima keragi bor senga buni bilishni? Kimdir yaxshi narsani yo'qotibdi, qaytarib bermoqchiman. Salom, Fol. Salom. Xo'sh. Ko'rayapti. Hozir. Xotira chipi ancha kuchlisiga almashtirilgan. Xitoyda ishlab chiqarilgan. Dynamics kompaniyasi tomonidan import qilingan. Chekina savdoda. Ha, xaridorni manzilini topib berishim mumkin. To'g'ri, ismi yo'q, faqat manzili bor. Lexington ko'chasi 570, 50 qavat. A blok, Nyu-York. Bilasanmi bu joyni? A blokidagi ofislar. Aytem xodimlar bilan ishlash bo'limi. Jane Smith. Jinorsan, qanaqasiga? Qahva tayyorlab bera olmaysanmi? Erimbo. Atlantadan qaytib ketdi. Kechki ovqatni nima qildik deb so'rayapti. Kechki ovqat soat 7 ga tayyor bo'ladi deb ayt unga. Jon, kechki ovqat soat 7 da ekan. Har doimgidek. Thank you.
vaqtida kelding. Har doim gidey. Qanday yoqimli surpriz. Hayya. Nega vaqtli qaytding? Sog'indim. Men ham seni sog'indim. O'tirdikmi? Ha. Bu dabdabani sababi nima? O'zgacha sababi bor. Qo'rilgan go'shtmi? Sevgan taomim-ku. Menga ber qo'l. Charchagandirsan axir. Rahmat. Arzimaydi. Ishxona tinchmi? Vositachilik haqqi bilan bog'liq muammo chiqdi. Yo'q. Ha, shundoq. Boshqa firma bilan muhokama qilyapmiz. Lovisim. Yo'q, rahmat. Tamini ko'r. Menimcha hamma ishinglar joyiga tushib ketadi. Bo'lmasam-chi? Ishonaver. Eng yaxshi ko'rgan taomim. Azizam, tuzni uzatib yubora olmaysanmi? Nimadir qo'shganmiding? Atlanta tinchmi? Bu yerda ham ozgina muammo chiqdi. Ba'zi narsalar to'g'ri kelmayapti. Jiddiy masalami? Hayot mamot masalasi. Sharob qo'yaymi? Mayli. Azizam. Jayn. Jayn. Shunaqayam ahmoq bo'laman. Jane! Jane! Ablah! Tohta! Oh.
Yo, yo, yo. Yo, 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 yo. Tasodifan otilib ketdi. Jonim, tasodifan. Jane, hoziroq to'xtat mashinani. Jane. Bu jali ko'nglinga yaqin olma hammasini. Bo'ldi, esimizni yig'aylik. Qahr g'azab yarashmasa ekan senga. Ming la'nat, kichkina gaplashib olaylik. To'xtat. Jane, to'xtatsang-chi. To'xtat. To'xta dedim. Gaplashib olishimiz kerak. Hozir, hozir kim u? Ochsang-chi. Kim bashirangni bunaqa bezab qo'ydi? Xotinim. Meni o'ldirmoqchi bo'ldi. Qarang-a, shunaqami? Gledis ham meni o'ldirmoqchi bo'lgan. Faqat mashinani ayagan. Jane esa erkakcha chiqibdi. Ayol zoti erini qiynashni istaydi o'zi. Maydalab, ezg'ilab joningni oladi. Azoblansin bular deydi. Bilasanmi uni deb qanchalar qiynalganimni? Hozir esa erkin qushman. Bemalol guldan gulga qo'nib yuraveraman. Eng muhimi, boshimni hech kim qotirmaydi. Chunki onang bilan birga turasan. Chunki onam men bu dunyoda ishonadigan yagona ayol. Zaqir bovar qilmaydi. Nimani o'ylayotganingni bilaman. To'g'ri, xotining agar bir marta aldagan bo'lsa, istagan payt takrorlanishi mumkin bu. Axir josus bo'lgach, odamdan ma'lumot sug'urib olish kerak-ku. Lojuvard sohil, yaxtalar, shahzodalar. Ular bilan yaqin bo'lish kerak. Naqadar razolat bu. Nima? Nima deding? Nima? Ering yollama qotil ekanmi? Bo'lishi mumkin emas. Nahotki. Balki avval boshidan rejalari shundoq bo'lgandir. Jonini kuzatish operatsiyasi. 6 yil davomida seni kimligingni bilmoqchi bo'lishgan. Va mana jarildi. Xo'p, mayli. Xulosa qilaylik. Sevmaysan uni? Yo'q. Demak, o'ldirasan uni? Bu ishda senga teng keladigani yo'q. Rahmat. Hammasiga chek qo'yiladi shunda. Jonni, bilaman, hozir yonib turibsan. Lekin bu axir men, do'sting, Eddiman. Bizniklar bu haqda hech nimani bilishmaydi. Churq etmayman. Jeynni hamkasblari 6 yil seni ustingdan kulib yurishganini tushunaman. Nima bo'pti, mayli. Hammasidan boplab o'chingni olasan. Tasavvur qilki, kitobni 150 desa yozib qo'yilgan. Shu 150 bet davomida Jonnini laqillatib yurishgan. Lekin yakuniy 10 betni sen o'zing yozishing mumkin. Oxirgi so'zni sen aytasan. Mirg'ib gaplashib oldik oshna. Sen bilan faxrlanaman. Obturaman. To'g'ri fikrlayapsan? Ertalab tinchitarman. Bo'lmasam-chi. Ahvoling yaxshimi? Ha. Yaxshi, xayrli tun. Xayrli tun. Uni sevmayman. Xayrli tun. Xayrli tun. Xayrli tun, Oyjon. Qizlar, ishga kirishinglar. Cho'ntaklardagi hamma narsa yaxshilab qaralsin. Qog'oz chiqindilar bari. Nima bu?
Asalo yangi tasvirlar. Bu yerda nima qilyapsizlar deb so'rayapman. Obyekt haqidagi ma'lumotlarni qidiryapmiz. Bu xonada ishingiz tugadi. Rahmat. Ajal sizni ayirmaguncha uni sevish va e'zozlashga va'da berasizmi? Men Jon seni Jane tan mahramlikka qabul qildim va so'z beraman. Nimalar bo'lyapti, Smith xonim? Uyni tozalayapmiz. Ha. Salom qo'shni. Wow, avval kirmagan ekanman-da. Qoyil, zo'r. Ma'qulmi? Bo'lmasam-chi? O, pol ham dahshatu. Qanaqa yog'och bu? Qizil eman, Martin, qizil eman. Qoyil, bu yil Golf Masters musobaqasida yana g'olib bo'ldingmi? Yana, kelasi yil seni ham omading keladi. Lanat. Oh. Lanat. Uni ruhiy holatini to'liq o'rganib chiqish kerak. Bor imkoniyatdan foydalangan ma'qul. Telefonni eshitish, xarajatlarini kuzatish, radio to'lqinini tutish. Ovozini qanday aniqlaymiz? Salom, siz Jon va Jane Smith xonadoniga qo'ng'iroq qildingiz. Hozir uyda yo'qmiz. Xabar qoldirsangiz, albatta sizga qo'ng'iroq qilamiz. U haqdagi ma'lumot arxivimizda bo'lishi kerak. Qaysi nom ostida? Jon Smith nomidami? Topamiz. Jane, nima? Topdim uni. Qayerdan? Shu yerdan. Datchiklardan biri ishlab ketdi. Qavatlarni ko'rib chiqish boshlandi. Axir ish payti meni bezovta qilmagin deb so'radim-ku. Lekin hali ham Smith xonimsan-ku. Mamlakatimizda bunaqa Smith xonimlar qancha ekan? Ehtiyot bo'l, tepkini istagan mahal bosishi mumkin-a? Shubham yo'q. Yuraging hech qachon dov bermaydi bunga. Ogohlantiryapman. Dav bo'lishing kerak sen. Yo'q. Hoziroq. Rostdan ham meni shu gapga ko'nadi deb o'ylayapsanmi? 5 yil davomida meni yaxshiroq o'rganmabsan-da. 6 yil. Dav bo'lmayman. Hamma yo'q deysh. Ha, ya. Esingda bo'lsin, istagan mahal. Sorejasiga ko'ra evakuatsiyani boshlang. Barcha xodimlar diqqatiga. Shoshilinch evakuatsiya. Shoshilinch evakuatsiya. Shoshilinch evakuatsiya. Hamma joy joyiga. Diqqat. Otoch. Qo'rqoq tovuq. Ofsar. Uni mo'ljalga olding-ku, ota olmadingmi? Jonni, shundoq ham tashvishimiz ko'p. Endi bo'shanliging tufayli tashvishimiz yana ham ko'payadi. Tinch qo'ymaydi ular seni. Meni uyimga hujum qilib ko'rishadi.
Eddi, undan ko'ra yordamlash bor. Arini uyasini buzding. Esingni yeb qo'yibsan. 48 soat muhlat berishgan. Yana qancha vaqting qoldi? 23 yo 22 soatmi? 18 soat. 3-4 daqiqasi ham bor. Demak, 18 soatdan so'ng bizni gumdon qilishar ekanda. Eddi. Oyi, hujum qilishlarini boylayapmiz biz. Sal qoldi sizni otib qo'yishimga. Iltimos, xonangizdan chiqmang. Chiqmoqchi ham emasdim. Bunday yasholmayman. Jonimga tegdi bari. O'sha iflosni gum qilishing kerak. U xotinim nima qilishni o'zim bilaman. Xotin emas, u senga dushman. Ehtimol pistirma qo'yib poydab o'tirgandir bizni. Eddi. Topdim. Xayriyat. Uyasini topdingmi ularni? Black Ball agentligi. Aytemp kompaniyasidan qo'ng'iroq qilyapman. Yangi uy qurilishida ish qalay ketyapti? Jon jahdimiz bilan ishlayapmiz. Muammo chiqdi, sir. Istasangiz mexanikni yuboraman. Shoshilmang, shu yer ma'qul menga. Ma'qul deysizmi? Jane. O'zingmisan, sevgilim? Birinchi ogohlantirish uchun. Tezroq daf bo'l. O'zing bilasan-ku, hech qayoqqa ketmayman. Faqat 70-chi qavatda liftda qamalib qolganingni unutmasang bo'lganim. Bir qadam qo'ysang, jahannam. Hali tuzoqmidi bu? 3-chi liftda u. Baribir qo'lingdan hech nima kelmaydi, chunki doim meni nimalarga qodirligimni sezmagansan. Qo'ysing. Kimligimni tasavvur ham qila olmaysan. Nimaga qodirligimni bilmaysan ham. Qani namoyish qil unda. Bir daqiqa. Arqonga yashirincha o'rnatilgan zaryad yana ikkitasi asosiy va qo'shimcha to'rimizda. To'g'rimi? To'g'ri. Tushundim. Asosiy arqondagi asosiy zaryadni ham yo'q qildingmi? Xullas, tezroq daf bo'l. Bo'lmasa parcha-parcha bo'lib ketasan. Yaxshi. Taslimman. Portlata qol. Nima? Bo'l, portlat. Nima portlata olmaydi deb o'ylayapsanmi? Yuraging dov bermaydi. Xo'p, mayli. 5 4 Biro nima deysam? Sotib olgan pardang rasvo edi. Alvido, jon. Nima bo'ldi? Qani ma? O'zing alvido deding-ku? Jane.
Xonim, bu uchrashuvimizga 3-4 jumla gap tayyorlab qo'ygandim. Shu atrofda uchib o'tayotgandim. Liftni o'chirib kelganing uchun rahmat asalim, degan. Ajoyib. Xo'sh, nima qarorga kelding? Ajrashmoqchiman. Qo'yil. Aynan shu yerda qo'limni so'rading. Rosa joyini topibsan. Paltoyingizni bering, sir. O'tirsam maylimi? Shampan vinosi, sir. Yo'q, shampan vinosi bayramlarda ichiladi. Martini bera qoling. Men boshqa ichmayman. Qo'sh, nima istaysan o'zi? O'rtamizda bir muammo chiqib qoldi, Jeyn. Menga o'lim tilayapsan. Meni ham seni ertangi kuning bilan ishim yo'q. Xo'sh, nima qildik? Otishamizmi? Kimni omadi kelarkin? Sharmanda bo'lish kimga ham yoqardi? Axir sen o'limingdan so'ng meni haydab yuborsa kerak. Men bilan raqsga tush. Sen raqsga tushmaysan-ku? Bu ham men to'qigan ertakning bir qismi edi, jonim. Yalqovliging ham ertakning bir qismimi? Munosabatlarimiz baxtli yakun toparmikan? Baxtli yakun uchun tuyg'ular so'nmasligi kerak. Bo'ldimi? Yo'q. Mana shunaqa gaplar, jonim. Nega turmushimiz bunaqa bo'lib ketdi? Har birimizni o'z hayotimiz bo'lgan uchunmi yoki yolg'on tufaylimi? Bir mulohazam bor. Hamma javob shunda. Eshitishga mushtoqman. Seni ayding bu. Tuhmatchisan. Oilaviy hayotga ham xuddi bajarish kerak bo'lgan navbatdagi topshiriqqa qaraganday qarading. Nima, sen unday qilmadingmi? Men bor yo'g'i bir niqob bo'lgan ekanman sen uchun. Kim bunday dedi senga? Bunaqa emasmi? Men kim bo'lganman unda sen uchun? Ketishim kerak. Kechirasan. Chiqish eshigi yo'q u yerda, Jeyn. Ishonma, Jon, aldayapti u. Ishonma. Nimadir chiqilayaptimi, ser? Orqaga, orqaga, orqaga! Limuzin muntazir, ser. Jeyn Smit. Ikkinchi marta meni o'ldirmoqchi bo'lding, a? Qanima kichkinagina bombayu. Hozir uyiga boraman, u senga olib berib boraman. Otni avvalroq qamchilabman-da, azizim. Yetib bordingmi? Tanishgan paytimiz. Nimani o'ylaganding? Avval sen ayt. Men seni yangi yil tongidagi go'zal ekan degandim.
so'z bilan hammasini ham ta'riflab bo'lmaydi. Nega aytyapsan menga bu gaplarni? Shunchaki intihob payti ibtidoni o'ylarkansan. Men aytdim, sen eshiting. Endi seni navbating. Men... Bunaqangi chiroyli yigitni maxf etishga hech topshiriq olmagan ekanman deb o'yladim. Sen uchun shunchaki ish edimi bu? Faqat ish edi. Avval boshidanmi? Sovqon reja edi. Ochiq gapirganing uchun rahmat. Xo'p, mayli. Bo'pti. La'nat. Hey! Salom, Jon. Salom, Bill. Tinchlikmi? Tinchlik. Hamayli. Aytganday, Jon, balki sezmagandirsan, lekin mashinada piyodalar yo'lagiga chiqib ketib qolding. Rahmat, Bill. Mayli, xayrli tun. Xayrli tun. Kinorsin. Sen sevgilim.
You're ain't as bad as you're cooking, sweetheart. That's saying something. Unde e Claude Neyman? Yok! Hani Bol! Bol! Xohlasan, o'zing otaver. Qaytib keldingmi? Ha? Uyingizda tinchlikmi? Rosa taraqqi turib ovozini eshitdik. Yo'q, hammasi joyida. Rostdan ham hammasi joyidami? Ha, gap bo'lishi mumkin emas. Shunaqami? Mabodo haligi Shuji Martin ofitserlar uyni ta'mirlayapsizlarmi deyman. Behuda vahima qilishdi-da. Yana 5 daqiqa uxlay oyi. Jane Smith, $400,000. Yaxshi taklif, lekin 500,000 kamiga o'rnimdan turmayman. Jon Smith, $400,000. Chap tomondan zarbang zo'r ekan. Sen ham zo'r mushlashar ekansan. Rahmat.
Aslında git hatırımız esinde mi? Ha. Ne kuşandı git koyandı? Jean-Luc Gaspar... Yok, Kudo. Men orzu ibedi. Endi unut. Nahotki eshitmagan bo'lsang. To'yimizni bir yilligida meni vertolyotda olib kelishgan. Yo'q. Yo'q? Eslaganday bo'lyapman. O'shanda hech nimani eshitmagandim. Men esa ranglarni ko'p ham ajrata olmayman. Men mana bu barmoqlarim bilan hech nimani his qilmayman. Uchta qovurg'a, pay cho'zilishi, quloq jarohati. Uyqingda halovat bormi? Bor. Meni ham halovatim bor. Hujumni boshlang. İçkerde ular. Seni yok. Menisi otingdan. Koç, koç, koç. Menga qasak soat muhlat berishganda seni o'ldirishim uchun. Menga ham. Yana o'zaro ishonch haqida gapirib o'tiribmiz-a. Nima deb o'ylading? Ayollarning qurolini xushlamayman. Masxara qilyapsanmi? Rahmat. Tushir. Машина керек. Колтманникини оламиз. 7 ойдан бери ман қални бермаётди. Мен тинчлик корпусида ишламаганман. Нима? Ҳа, бунинг учун жуда ҳурмат қиламан сени. Бир-биримизга ҳақиқатни айтамиз деб бекор қилмиз. Йо-йо-йо. Бундай деб ойламайман. Қаерда ўқигансан? Нотр-Дам университетида. Санъат тарихини Yo'q. Dunyo qarashimni kengaytirish uchun. Qayerda? Idoraga yosh xodimlarni olishyapti. Tayyorlagan ovqatlaring menga hech yoqmasdi. Ovqat pishirishni senga chiqarmagan. Bungacha biror marta qozonga yaqinlashmagandim. Restoranda ovqatlanardim. Hamma yoq yolg'on.
juda yoqadida shu. Izimizga tushibdi. Nima? Ming la'nat. Burilmasdan to'g'ri yur. Buni nomini quvgandan qochish deyshadi. To'g'ri yur dedim. Mashinasi rasvoy ekan-u. Ana u ofitser qanday yurgan ekan bunda? Ehtiyot bo'l. Rulni menga ber. Yo'q o'zim. Ber dedim. Ber. Doim shunaqa mashinalarda yurganman. Axir uy bekasiman-ku. Mayli, kela qol. Ushla, bo'l. Hozir. Zirhli mashina bular. Ha, zirhli ekan. Rostini aytsam, avval uylangandim. Jinni bo'ldingmi? Bu nimasi? O'zing majbur qilding. Las Vegasda masligimda shunday bo'lib qolganda. Qarang-ya. Bas qil. Xotin bo'ls. Gazni bos, tez. O'sha xotining ismi sharfini ayt. O'ldirmoqchimisan? Eshigi zo'r ekan. Bilasanmi, senga faqat tanqid qilish bo'lsa bas, go'yoki o'zing doim rost gapirayotgandek. Jon meni ota-onam. 5 yasharligimda halok bo'lishgan. Unda to'yimizda seni qo'lingdan tutib olib kelgan amaki kim edi? Yollamak yo'q. Aytudim senga, dadangni xayollar orolab keli dasturda ko'rgan. Bo'ldi, bu haqda boshqa gaplashishni istamayman. Tayyormisan? Tayyor. Diqqat! Bo'l. Bir-birimizni qaytadan bilishni boshlaymiz shekilli endi. Shunaqa. Men ahmoq esa to'yga haqiqiy ota-onamni olib kelibman-a. Rasvo-ku, shuni ham taom deb berdinglarmi? Menga qarang, isitib bera olmaysizmi? Xonim, sizga gapiryapman. Eshityapsizmi? Qarang-a. Jonni. Xayrli tong, Edzi. Xayrli tong. Esingni yig'ib olib, ana u yolg'onchi iflosni o'ldirdingmi? Men aytyapsam. Qizishib ketdim, chog'i. To'g'ri. Kechirasan. Menga qara,
Seni ko'rganimdan xursandman, Jen. Endi gapimni yaxshilab eshit, ozgina muammo chiqdi. Yoqvandlarning xumorini muammo desa bo'ladi. Sizlar esa o'zingizni fosh qilib qo'ydingiz. Ehtimol. Ehtimol? Butun idoramiz seni ovlashga chiqqan-u. Uni idorasi ham xuddi shundoq. Sen o'zingchi? Men o'zim? Ha, sen o'zingchi. Menga nima qildi? Bugun charchoqdan zo'rg'a oyog'imni sudrab yuribman. Qolaversa mendan pul qarzsan. Demak, o'ylayapsanki, baribir bir-birimizni tushunmaymiz. Unday qarama menga. Jonni juda ko'pdan beri bilaman. Shuning uchun hayotida alohida o'rnim bor. Edi, gapimni eshit. Ular uyimni portlatib yuborishdi. Xotinimga o'q uzishdi. O'z idoraman. Agar xotining men o'ylayotgan odamlarga ishlasa, unda ikkovingiz go'yoki ikkita yirik supermarketsizlar. Bir-biringizga ashaddiy raqib bo'lgan tashkilotlar. Gapimga tushunyapsizlarmi? Jonni, hammasi oddiy haqiqat-ku. Chegaradan chiqishingiz bilan tamom. Sizlar chiziqni u yog'ida sizlar. Nechog'liq jiddiy bu? Nechog'liq jiddiy? Ha. Kanada esingdami? Oh. Buni oldida holva u. O'sha yerda ham bo'lganmiding? Hasad qilyapsanmi? Seni yanchib tashlashiga sal qoluvdi. Bu yog'iga meni ishim yo'q. Haqiqiy do'st bunaqa narsalarga aralashmaydi. Vaziyat bundoq. Agar ajrashib ketsanglar, senda imkon paydo bo'ladi. Kichkinagina, lekin imkoniyat, Jonni. Birga qolsanglar, tamom. Agar ularga sizlardan ham muhimroq bo'lgan odamni topib bera olmasanglar. Topdim. Uni federal sud binosining yer ostidagi D blokida saqlashyapti. Juda qattiq qo'rqilishyapti. Harakatni ilg'aydigan har turli datchiklar, infraqizil sensorlar yordamida. Hatto biz ham u yoqqa kira olmaymiz, Jen. Rahmat, Jess. Omadingni bersin. Antisiklon mamlakatning markaziy hududlari bo'ylab o'tadi. Yigitlar, balki boshqa kanalga olarsizlar-a? Nik. Iltimos, o'rningdan turib boshqa telekanalga olgin. Bilaman, og'rish buyurdim, tashakkur. Sizni 5 daqiqadan keyin kutamiz. Ha, bilaman. Ular yaqinlashib qolishdi. 30 soniya vaqtimiz bo'ladi. Men elektrni uzaman, sen yigitni olib qochasan. Tushundingmi? Ha, albatta. Atrofni kuzatib tur. Hamma yoqni tekshirdim. Politsiya to'qinidan nima gap? Kechikib yo'q, kuzatib turibman. Jahling chiqmasin. Birinchi operatsiya emas bu. Bu mavzuni yopdik-ku axir. Ha, mayli. Yaxshi. Bu yerdan chapga. Chapga, Jon. Chapga. Menga bunaqa gapirma, tushundingmi? Yumshoqroq gapir. Iltimos, chapga. Chapga yo'l yo'q. Ko'ryapsanmi, mana chapda nima bor? Yo oldinga, yo ortga. Chapga yurishni iloji yo'q. Xo'sh, qayoqqa sudralay? Joyini qimirlama, men hozir. Ko'rdingmi qayerga tushib qolganimni? Ko'ryapsanmi? Xo'sh, nima gap? Hozir shoshma, shoshma. O'sha yerda bo'lib tur, chorasini topaman. Ko'rsatmamni kutib tur. Mana hozir. Jon, nima qilyapsan? Nima qilyapsan? Ishora berishim bilan chiroqni o'chir. Bo'l. O'chir chiroqni. Jen, chiroqni o'chir. Yo, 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 yo'q, yo'q. Yo'q chiroqni. Yo'q, Nik. Nik, qo'limdagi kishanni yech. Jen, chiroqni yo'q. Atrofni ko'rib olishim kerak. Yo, xudo. Hozir. Jim bo'l, senchi. Jim bo'l. Nik, o'chirsang chi ovozingni. Nik, kishanni yechsang chi. Thank you.
Og'ir ekan lanet. Signal berishini kutgim devdim-ku. Shart tavakkal qildim. Rejadan chetga chiqib ketding. Bir pulga qimmat reja edi. Kechamda. Ahmoq qolma reja. Oqilona reja. Bizning ishimizni yutuq vaziyatni his etishga bog'liq. Hamma qo'rqlash tizimlarini ishga tushirib yubordi. Vaziyatni his etishim bizga yordam berdi va topshiriqni bajardik. Yo, toba yana o'sha gap. To'yimizni bir yilligida ham shu ahvolida. Oyimni tug'ilgan kuni bilan tabriklash esingdan chiqqanida ham. Yolg'onda kasim onaynimi? Jamoa bo'lib ishlashga qodir emassan sen. Senga jamoa emas, itoatkor xizmatkor kerak. Menga ishonchli odam kerak. Qo'y bersa nafas olishga ham sendan ruxsat so'rasam, a? Tabi, bu nima degani? Hammani jilovlab turishni istaysan. Kim ham ko'nardi bunga? Yaxshi ko'mundi. Axir to'yimiz ham haqiqiy emas edi-ku. Kimsizlar o'zi? O'chir ovozingni. Xullas, sen xotini bilan oilaviy muammolarni gaplashayotganimizga beixtiyor guvoh bo'lib qolding. Juda yomon bu. Lekin bizni bular shunchaki hazillashyapti deb o'ylasang, xato qilasan. Endi bilgan narsalaringni hammasini aytib ber. Nega bizni xo'jayinlarimiz seni o'limingni istashyapti? Bilasan, azizam, iltimos. Pachakilashib o'tirasanmi? Menimcha garovga olingan odam oldida obro'yimni tushirmaganing ma'qul. Vaziyatni noto'g'ri baholashi mumkin. Kechirasan. Xullas, nima deyotgandim? Hazillashyapti deb o'ylasam. Ovozingni o'chirib gapimni eshit. Hamma variantlarni aytib beraman senga. Birinchi variant. Mumkinmi? O'chir. Birinchi variant. Aytasan, eshitamiz. Sog'-salomatsan. Ikkinchi variant. Indamay o'tiraverasan. Men barmoqlaringni sug'urib olaman, majruhsan. Uchinchi variant. Qoraliqdagi ba'zi narsalar o'zgarishi mumkin, lekin oqibati ma'lum, o'lasan. Benjamin, sabr toqatimizning ham chegarasi bor. Mevali kokteyl tayyorlab bera olmaysanmi? Qulupnaylimi, bilmadim. Haligi voy! Birinchi variant. Juda so'z ajoyib zarba. Nima, mazang qochdimi? Qo'llarim bog'langan axir. Cho'ntagimdagi narsani olinglar. Ular sizlarni nishonga olishgan, meni emas. Ikki o'zingizni ham. Ikki idorada sizlarni turmush qurganingizni eshitib, ikkingizga ham bir xil topshiriq berishga qaror qilishdi. Ikkala idoraning birgalikdagi operatsiyasi bu. Er-xotin bir-biringizni o'ldirishingizni istashgandi ular. Sen esa shunchaki qo'raksan. Menga siz idorada qolishning imkoniyati edi bu. Sizlar o'lsanglar meni ishga olishardi. Zo'ra? Nega rasmlaringni shimini cho'ntagida olib yurding? Nima xoshaga solib qo'yishim kerakmidi? Yoqib yuborishing kerak edi. Nima, shuni ham o'qitishmaganmi? Uzr, o'sha darsda bo'lmagan ekanman. U hali ham qo'rakligicha qolmoqda. Kamaring. Kamaring bo'lakay. Ikki daqiqa. Bir daqiqa. Olg'a! Olg'a! Hech kim yo'mi? Qo'limni yechib yuboringlar. Tishim murib sindirishdi. Tovon puli to'lashadimi buning uchun? Men Lopazga yetib boraman. U yerda kemam bor. Men esa Atlaskada, tog' bag'rida yashirinaman. Xo'sh, keyinchi? Bitta-bitta qochsak imkonimiz ko'proq. Keyin nima bo'lishini bilishni istamayman.
O'zing nima deysan? Turmushimiz o'xshamadi, tushunaman. G'irtaqmoqona vaziyatga tushib qoldik. Lekin bir umr qochib yurishni istamayman. Shu yerda qolib kurashishni taklif qilaman. Ulardan xalos bo'lishni. Agar ketmoqchi bo'lsang, ketaver. Rahmat. Lekin hozir chiqib olishni harakatini qilaylik. Zo'r do'kon ekan. Uchrashguncha, Jane. Ko'rishamiz, Jon. Keyinga tashlaymiz. Nima bo'ldi? Kech nimaga tegmovdim? Qarang-chi. Thank you.
Haligi pichoq uchun meni kechir. Qo'y bu gapni. Tepaga chiqaman. Ularni chalg'itib turaman. Bu tomondan ketaman, panalab tur. Xo'p. Lanat. Nima deding? Chiqib olamiz. Bularga ehtiyot bo'l, ba'zan pand beradi. Sen chap tomondagilarni. Men o'ng tarafdagilarni tinchitamiz. Qaniydi hozir lapazda seni kemangda bo'lib qolsak. Hozir yomg'ir yog'yapti u yerda. Men esa hech qayerga ketgim yo'q. Shu yer ma'qul. Sen yonimdasan. Gapirma. Qiziq, qanday yutuqlarga erishdingiz turmush qalay? O'sha-o'sha. Chekkimiz, lekin ba'zan shunday lahzalar bo'ladiki, uni bo'g'ib qo'ygim keladi. Ammo bunga nima xalaqit beradi? Qo'lim bormaydi. Yaxshi-ku bu.
Rostammi? Axir o'z oyog'ingizga o'zingiz bolta urmaysiz-ku. Buni turmush deydilar. Ha, nimasini aytasan? Aytganday, biz uyni ta'mirladik. To'g'ri, butunlay qaytadan ta'mirladik. Hayot doim bizga yangi sinovlarni tayyorlab turadi, sinaydi. To'g'ri aytasiz. Lekin ikkingiz birga bo'lsangiz, barcha sinovlarni yengib o'tasiz. Kim biladi deysiz? Kim biladi deysiz? Axir har narsa bo'lishi mumkin. Kim biladimish? Munosabatlarimiz ancha o'zgardi deb hisoblaysizlarmi? Va bu holat yana o'rtadagi ishq muhabbat va yaqinlikni so'ramoqchimisiz? Jon. Menimcha shuni o'zi yetar. Rejissyor Daglayman. Ssenariy muallifi Saymon.